Alo, Zarina, meni eşit. Bilaman xafa qildim, lekin bunga e'tibor beraversak, ayrilib ketishimiz mumkin. Kel, unutaylik hammasini. Mayli, Eldor aka. Faqat bitta shartim bor. Xo'sh, qanday shart? Hozir oshxonangizga kiring. Xo'p, mana kirdim. Endichi? Tarelkani olib, zarb bilan uring yerga. Aha, mana urdim. Endi siniqlarni yig'ib, avvalgi holiga keltiring. Keyin hammasini unutaman. Uzr, Zarina. Men plastik tarelkani yerga urgan ekanman. Singani ham yo'q, anaqa siniqlar ham yo'q. Obbo, hadisni ham rasvo qildingiz, Eldor aka.